Assalomu alaykum obunachilar, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana zakaz prinsipimiz tayyor bo'ldi. Rangi mokri svet, borti 40 cm, reshetkasi 70 cm, poldan 1.10. Orqa qismi mana taglari 76 lik burovoy turba. Risollari ham baquvvat 7 talik qo'yilgan. 2 tonnagacha bemalol Xudo xolasa bosaveradi. Yangi balolarda qilib berganmiz mana. Yangi balolar. Ishlarini ham ko'rsatib o'taydi. Ko'rishingiz mumkin. Bortlari 2lik kalın list bo'ldi. Krelasi ham 2lik kalın listlarda juda baquvvat qilib yasalgan. Ramalari şivillir bo'ldi mana 6.5 ga 3.5 lik 2.1lik kalın profillarda bo'ldi. Pistalar ham paket ko'rishingiz mumkin. Razmeri 2.30 ga 1.30. 1 tonna 600 lik kalın zamoklari bilan mana beryapmiz mana. Tok montajlari chiqqan. 76 lik burovoy turbalarda. Usilenni qilib yasalgan. Narxini 10 million so'mga kelishdik. Yangi balonlar bilan qilib berdik mana. Kimga shunday prinsiplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerimizni qoldiramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana bu yerda yana bitta prinsipimiz bor. Ikkita moslik 2.60 ga 1.50 razmeri. Rangi mokri svet, bort 40 cm, reshetkasi 70, poldan 1.10. Pollari kalın list bo'lgan. Kalın list, ramalari şivildir. Bu ham yangi balonlarda mana. Narxini 13 million so'm qilib beramiz. Parkovkalari ichida. Kelaverasiz. 1 tonna 600 lik kalın zamoklari bilan. Xohlasangiz sharovoy qilib beramiz. Ichida sharovoy. Sharovoy qilib beramiz. Zanjirigacha qilib beriladi, tok montajlari qilib beriladi. Kimga shunday prinsiplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerimizni qoldiramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Baquvvat prinsiplar kerak bo'lsa, murojaat qilaverasiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Taglari buni ham burovoy turba. 76 lik burovoy turba. Juda baquvvat qilib yasalgan mana. Ko'rishlaringiz mumkin. 2,5 tonnagacha, 3 tonnagacha bosaveradi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.